Hammaga assalomu alaykum. Navbatdagi kacholimiz unit. Xullas kalom kachol 3-4 yildan beri deyarli umuman qaralmagan. Biz o'zimizni polnisda yudik. Ikkinchi teplamenga to'lib qo'ygan, glan teplamenga to'lib qo'ygan polnisda. Tak polnis nakib yig'ilgan edi. Elektroxodol klapani ichidagi mexanizmlarni ham tozaladik polnisda. Ko'rsanglar bo'ladi. Maslahatimiz 1 yilda bir marta profilaktika qilib turinglar. Bizdan uzoqlashmanglar. Подписка, kommentariya, hamma ma'lumotlarni shu raqamlar orqali bilsanglar bo'ladi. Sog' bo'linglar.